Qotillik jinoyatining sodir etilishiga sharoit yaratib beruvchi omillardan biri bu spirtli ichimlik ta'sirida bo'lish holatidir. Buni statistikaga oid raqamlarda ham ko'rishimiz mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, ichki ishlar xodimlari va shifokorlar alkogol mahsulotlarini me'yoridan ortiq iste'mol qilish hayot uchun xavfli deb bejiz ogohlantirmaydilar. Ertami kech bu illat baribir o'z so'zini aytadi. Eng yomoni ichgan qolib, ichmaganga ziyon yetishi ayanchlidir. Navoiy viloyatida xuddi shunday voqea yuz berdi. Do'stlar o'rtasida sodir bo'lgan vaziyat yosh yigitning o'limi bilan yakun topdi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari tayyorlagan lavhada batafsil so'z boradi. Tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, so'nggi paytlarda sodir bo'layotgan jinoyatlarning aksariyatida aynan spirtli ichimlik sabab bo'lmoqda. Joriy yilning 14-avgustida Navoiy shahri sodir etilgan mudhish jinoyatga ham aynan spirtli ichimlik sabab bo'ldi. Tungi soat 02:00. Shahar suv quygandek jimjit. Ammo Murod, Alisher va ikki og'aynlarning bazmi jamshidi davom etayotgan edi. Orada chiqqan arzimagan nizo janjalga aylandi. Pichoqdan birovdan olib keldik, o'sha pichoqni yetib berish kerak edi, Turkistondan bordi pichoq. Telefonim uyda qolib ketdi, palmoyim dedi, yuram bilan qarab ketdi. Uyga bordik, jurasiga kirdim. Kirib telefon qilsamday ekan deb kirdi. Kim aytdim san nima o'g'ri deyilyapsan, yo'q deb gapirdim. Do'g'ra bu gapirganimga uri boshladi uyda ichida. Urdi uyda ichida, keyin jurolari bilan chiqib ketdi. Undan orqasidan chiqdi. O'zi uyga ketayotgan paytim pichog'im bor edi. Keyin orqasidan chiqdimda taksi moshin kutib turgan ekan. Ular ketmagan ekan oldin. Bordim chap tomondan. Ishga o'tirmoqchi bo'ldim, mashinadan tushdi, yana ur boshladi. Urgandan keyin nima bilmayman, qistondan qanaqadir pichoq olib, bir marta qahadirga sanchitib oldim. Spirtli ichimlik ta'sirida alamzada bo'lgan Murod Alisherning uyiga keladi. Navbatdagi og'zaki tortishuv ayanchli yakun topdi. Murod bilan Alisherning og'zaki tortishuvi oxir-oqibat Murodning Alisherga tan jarohati yetkazishi bilan yakun topdi. Oqibatda esa Alisherning norasida go'taklari yetim qoldi. Mazkur holat yuzasidan Murodga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda. Bitta farzandman, onam nogironman. Pishaymonman, kimning dardim o'zimda? O'zim bilan bo'ldim, nima ichimda yutyapti, men hech kim bilolmayman birovdan. Kechirim so'ragan bilan hech kim kechirmasligini bilaman. Mazkur jinoyat ishi Navoiy shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar prokuraturasi hamkorligida holat sodir etilgan mahalla keng jamoatchilik ishtirokida muhokama qilindi. Unda so'zga chiqqanlar mudhish vaziyatni yuz berishida yoshlarning nazoratsizligi, qolaversa mahalla profilaktika inspektori hamkorligi yetarli darajada tashkil etilmaganligi xususida ta'kidlanib, kelgusida bu kabi noxushliklar qayta bo'lmasligi uchun barcha birdek mas'ul ekanligi aytib o'tildi. Hayot insonga bir marotaba beriladi. Uni yaxshi amallar bilan o'tkazish ham yoki jinoyat yo'lga kirib o'zini badnom qilish ham insonning o'ziga bog'liq. Yuqoridagi holatdan xulosa chiqarish o'zingizdan. Ogoh bo'ling.